Yasinda 10 ta baraka bor deyish kerak ekan. Och o'qisa qorni to'yadi, ya'ni uning rizqi ko'payadi. Kiyimsiz o'qisa unga kiyim nasib bo'ladi, ya'ni o'z kiyimda demak serobchilik bo'ladi. Bo'ydoq odam yoki turmushi hali baxt ochilmayotgan deydi-ku. Baxt ochilmayotgan turmush istayotgan o erkak ayollar, yigit qizlar o'qisa turmush nasib bo'ladi. Bu ham tajribada ko'rilgan. Biz 2-3 ta joyda shunaqa bo'lgan. Hadiga uylanolmayotganlarga borib Yasin o'qilganda bir pasda bo'lib ketgan, sovush kelyapti, ketyapti, hech o'xshamayapti. Yasin o'qilganda turmush bo'lib ketgan, tajribada ko'rilgan bu. Qo'rqqan odam o'qsa, unga omonlik bo'ladi. Mahzun odam o'qsa, unga xursandchilik bo'ladi. Musofir o'qsa, safari yengil o'tadi. Yo'lini yo'qotgan odam o'qsa, yo'lini topadi. Agar mayyitga o'qilsa, jon chiqishi oson bo'ladi. Agar chanqoq o'qsa, serob bo'ladi. Kasal o'qsa, yaxshi bo'ladi degan ekan.